xabar berib borayotganimizdek, Italiyada O'zbekiston sahrodagi Avangard nomli yangi xalqaro ko'rgazma bo'lib o'tmoqda. Turkum ko'rgazmalarining nur va rang bo'limi joriy yil 30-iyulgacha Florensiyadagi Pitti saroyida, shakl va ramz loyihasi esa 29-sentyabrgacha Venetsiyadagi Ka' Foscari universiteti maydonida namoyish etiladi. Tomoshabinlarning qaynoq taassurotlari va qiziqarli jarayonlar haqida Jamshid Soatov so'z yuritadi. Желательно профилю немножко сюда. Нет, нет, в мою сторону. В мою сторону, да. Картины, которые мы покажем сейчас в Венеции, там есть очень громкие имена. Ты чувствуешь, во-первых, как очень тонко разделены темы. I like the color. It's wonderful. В принципе, все, что я хотела, я услышала. Perfecto. Привет. Venetsiya va Florensiya. Har yili ushbu tarixiy shaharlarga millionlab sayyohlar haqiqiy san'at xosmatlari tashrif buyurishadi. Va O'zbekiston boy madaniy merosini targ'ib qilish uchun bu eng qulay manzillardan biri hisoblanadi. O'zbekiston sahrodagi avangard ko'rgazmasi bugun omma e'tiborida. Unda 170 dan ortiq muzey eksponatlari, tasviriy san'at asarlari namoyish etilgan. Эта выставка на самом деле европейская премьера уникальных художественных коллекций, которые хранятся в Узбекистане. Bu O'zbekistonda saqlanayotgan noyob badiiy to'plamlarning Yevropadagi premyerasi hisoblanadi. Oldimizda nafaqat ushbu to'plamlarni tushuntirib berish, balki ularni tizimli tarzda ikki qismga bo'lgan holda namoyish etish vazifasi turardi. Loyiha kuratorlari bilan Nukus va Toshkentda birgalikda ishladik. Ushbu ko'rgazmaning konsepsiyasini puxta o'ylagan holda, uning umumiy obrazini ishlab chiqdik. Bu o'ziga xos tahlil bo'lib, avangard va xalq san'ati o'rtasidagi mohiyatni anglatadi. Xalqaro jamoatchilik ilk marotaba Aleksandr Volkov, Nikolay Karaxan, Nadejda Kashina, Viktor Ufimtsev, Oral Tansiqboyev, Usto Momin kabi ijodkorlarning asarlaridan bahramand bo'lishmoqda. Shuningdek, ko'rgazma ilk bor O'zbekistonning Davlat san'at muzeyi va Igor Savitskiy nomidagi Nukus shahridagi Davlat san'at muzeyi sari to'plamlariga mansub rus va sharq avangardi asarlarini vizual taqqoslash imkoniyatini taqdim etadi. Кто это Игорь Савицкий? Вы все прекрасно знаете. Игорь Савицкий кем болган? Албатта сіз уны яхшы танисыз. Лекин ғарбда Савицкий у қадар машхур емас. Савицкийге айт мухум тарихи малымат шу ки, у хам коллекционер, хам музей асосчысы, хам унда сақланайоткен барча санат асарлар хымаячысы хсобленады. У хамадан юрақты ана шундай ахамиятли асарларны топляшке муафак болган. Ушбу көргазмадан мақсад Савицкий ва уни замандашлары, Узбек рассомчылык мактабы ва va ularning ishlari bilan Yevropani tanishtirishdan iborat. Tashrif buyuruvchilarning yuzidagi hayrat va ular tomonidan bildirilgan iliq munosabatlar esa ko'rgazmaning muvaffaqiyatidan darak. Это то, что сегодня очень актуально. И, конечно, bu juda dolzarb mavzu. Albatta, ko'rgazmalarga tashrif buyurishdan maqsad nafaqat taqdim etilgan ijod namunalaridan bahra olish, balki san'atga daxldor bo'lgan global mavzularda mushohada qilishdan iborat. Mazkur ekspozitsiya ana shunday imkoniyatni taqdim etadi. Biz u orqali Markaziy Osiyo, jumladan o'zbek avangardi vakillarining tasviriy san'at rivojidagi o'rni haqida keng tasavvurga ega bo'lishimiz mumkin. Mamlakatingizni bunday muvaffaqiyatli ko'rgazma bilan tabriklayman. Colori delle forme. Ranglar va shakllar xilma-xilligi, milliy hunarmandchilik elementlari, bularning barchasi mening e'tiborimni tortdi. San'at shaydolari uchun ushbu ekspozitsiya yangicha bir kashfiyot bo'ldi deyish mumkin. Ishonchim komil, ko'rgazmaga tashrif buyuruvchilar oqimi hali ko'p bo'ladi. Palazzo Pitti va Ka' Foscari universitetida tashkil etilgan O'zbekiston sahrodagi avangard ko'rgazmasi joriy yilning 29-iyul va 29-sentyabr sanalariga qadar davom etadi. Ushbu ekspozitsiya tashrif buyuruvchilarga o'zbek avangardi vakillarining tasviriy san'at rivojiga qo'shgan hissasi haqida keng tasavvurga ega bo'lishlari uchun imkoniyat yaratadi.